Marhamat, o'rningizdan turing, sud kelyapti. Marhamat, o'tiring. Sud majlisi ochiq deb e'lon qilinadi. Bugun sud majlisida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi 3-chi qismida ayblangan Nazarova Umida Bahodirovnaga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqiladi. Marhamat, sudya yordamchisi, sudga kelgan shaxslar to'g'risida axborotingizni eshitamiz. Bugün sud prosesimizde sudlanuvchi Nazarova Umida Bahodirovna soqchilar orqali olib kelindi ve ayblov xulosasida ilova qilingan guvohlar Nazarov Sherzod Abdusamadovich, Umarjonov Navroz Farhod o'g'li tomonlardan Chilonzor tuman prokurori yordamchisi Jalliyev Jahongir, himoyachi Yulchiyeva, guvohlar Nazarov Sherzod Abdusamadovich, Umarjonov Navroz Farhod o'g'li sud majlisida hozir. Sud majlisiga telefon orqali xabar chaqirtirilgan guvoh Jabborov noma'lum sabablarga ko'ra sud majlisiga kelmadi. Rahmat, o'tiring. Sud tarkibiga e'tirozlar bormi, raddiyalar? Taraflarda bormi? Yo'q. Rahmat. Marhamat, sudlanuvchi Nazarova, sizni shaxsingizni aniqlashga o'tamiz. Familiya, ismi, sharfingiz? Nazarova Umida Bahodirovna. Tug'ilgan yili, oy kuningiz? 85 yil 9 avgust. Qayerda tug'ilgansiz? Toshkent shahar, Chilonzor tumani. Millatingiz? O'zbek. Ma'lumotingiz? O'rta maxsus. Oilalisiz? Oilali. Necha nafar farzandingiz bor? Bir nafar. Bir nafar. Xo'p, qamalgunga qadar qayerda ishlagansiz? Oldin ishlamaganman. Muqaddam sudlanganmisiz? Yo'q. Muqaddam sudlanmagan. Yashash joyingiz? Chilonzor tumani, Qizil Sharq ko'chasi, 10-chi uy, 34-chi xonadon. Mazkur jinoyat ishi bo'yicha siz 2022 yil 6-iyun kunidan buyon qamoqda saqlanayotgan ekansiz, shundaymi? Ayblov xulosasi nusxasini olganmisiz? O'z vaqtida olganman. Xo'p, sudlanuvchi Nazarova, aytingchi, sizda nogironligingiz yo'qmi? 1-chi, 2-chi, 3-chi guruh nogironligi yoki ruhiy jihatdan xastalik? Yo'q. Demak, sog'lomsiz. Taraflarda sudlanuvchi shaxsi bo'yicha savollar bormi? Ayblovda yo'q. Savol. Sudlanuvchi Nazarova, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodining 46 moddasiga ko'ra sizning huquq va majburiyatlaringiz tushuntiriladi. Mazkur modda talabiga ko'ra siz sudlanuvchi tariqasida o'zingizni nimada ayblayotganingizni bilish, himoyachi xizmatidan foydalanish, o'zingizga o'zingiz qarshi ko'rsatma bermaslik, ish hujjatlari bilan tanishish, dalillar keltirish, oxirgi so'zga huquqiga egasiz. Majburiyatingiz sud majlisida qatnashasiz, ko'rsatuvlar berasiz, rasmiy ketuvchini, ya'ni sudyani barcha farmoyishlariga bo'ysunasiz. Huquqlaringiz tushunarlimi? Tushunarli. Sud majlisining tayyorlov qismi bo'yicha taraflarda iltimosnomalar bormi? Iltimosnoma qo'shimchalar yo'q tayyorlov qismi bo'yicha. Yo'q. Taraflarda qo'shimchalar bo'lmaydigan bo'lsa, sud tergovini boshlangan deb e'lon qilamiz hamda ayblov xulosasini o'qib berish uchun so'zni davlat ayblovchisi Jalilovga beramiz. Marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Rasmiy qiluvchi va protsess ishtirokchilari, mana bugun Nazarova Umida Bahodirovnaning ishini ko'rib chiqish boshladik. Ayblov xulosasini o'qib eshitiraman. 2022 yil 24 fevral kuni tungi taxminan soat 03:20 atrofida Uchtepa tumani, Chilonzor 25 mavze hududida 1985 yilda tug'ilgan Qayumova Sherzod Abdusamatovich boshqaruvidagi oq rangli Nexia 3 rusumli davlat raqami 01U443 GB avtoulovi inspektor xodimlari tomonidan to'xtatilganda inspektor xodimlarini qonuniy talablarga bo'ysunmasdan qochib ketgan. Shundan so'ng ushbu avtoulov Chilonzor tumani Qizil Sharq ko'chasida to'xtatilganda yo'lovchi sifatida o'tirgan 1985 yilda tug'ilgan Nazarova Umida Bahodirovnaga tegishli bo'lgan qora rangli ayollar sumkasi xolislar ishtirokida tekshirilgan vaqtida ichidan 14 tonna konvalyutalarda bo'lgan jami 140 tonna Zardex Gapapentin 300 mg dori vositasi topilib, ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olingan. O'zbekiston Respublikasi SV huzuridagi dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnik ekspertiza standartlashtirish davlat markazi DUKning 2022 yil 14 mart kunidagi 161 sonli xulosasiga ko'ra
dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnik ekspertizasi va standartlashtirish davlat markazi Dukning laboratoriyasida o'tkazilgan tahlil natijasiga ko'ra me'yoriy hujjatlarning talablariga javob yordamida, ya'ni dori vositalari tashqi ko'rinishi, chinligi, o'rtacha og'irligi, yorqinlashishi ko'rsatkichlari bo'yicha talablarga javob bermaydi. Qalbakilashtirilgan burzi 40 ta kapsula Zardex tarkibida pregalabin moddasining sof og'irligi 43246 mg'ni tashkil etishi aniqlangan. Shunday qilib, Nazarova o'zining qasddan sodir etgan xatti-harakatlari bilan dori preparatlari, giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalar hisoblanmaydigan kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni bir guruh shaxslar tomonidan oldindan til biriktirib, o'tkazish maqsadida qonunga xilof ravishda tayyorlash, olish, saqlash, tashish, shuningdek ularni qonunga xilof ravishda ko'p miqdorda o'tkazish orqali O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251 prim moddasi 3-chi qismida ko'rsatilgan jinoyatni qasddan sodir qilganlikda ayblanmoqdalar. Marhamat, sudlanuvchi Nazarova. Ayblov xulosasini mazmun mohiyati sizga tushunarlimi? Tushunarli. Tergov organlari tomonidan sizga e'lon qilingan ayblov moddasi bo'yicha fikringiz. Iqrormisiz, iqrormasmisiz ayblovga? To'liq iqrorman. To'liq iqrorsiz. Marhamat, dalillarni tekshirish navbati bo'yicha taraflarning fikrini eshitamiz. Davlat ayblovchisi, so'z sizga. Xo'p, sudlanuvchining aybiga to'liq iqrorligini e'tiborga olgan holda sud tergovining dastlab sudlanuvchini so'roq qilishdan, undan keyin ish holat yuzasidan guvohlarni so'roq qilib, ish hujjatlarini taftish qilib, shundan so'ng sud muzokaraga o'tishni so'rayman. Rahmat. Marhamat, himoyachi. Prokuror fikriga qo'shilaman. Sudlanuvchi, dalillarni tekshirish navbatini sizdan boshlasak, e'tirozingiz yo'qmi? Yo'q. Demak, sud o'z joyida ajrim qiladi. Dalillarni tekshirish navbati avval sudlanuvchini so'roq qilishdan boshlab, so'ng guvohlarni so'roq qilish, so'ng ishga biriktirilgan dalillarning ekspertiza xulosalari va boshqa tergov harakatlari, sud tergov harakatlari bilan yakunlansin. Marhamat, sudlanuvchi Nazarova, e'lon qilingan ayblov bo'yicha sudga emin-erkin ko'rsatuvingizni ifoda qilishingizni so'raymiz. Ma'lumotga to'liq iqrorman. 2022 yilda 23 fevral kuni kechki payt turmush o'rtog'im mashinalarda Nexia rusumli mashinalarda Chilonzorda ketayotganimizda o'zini Jahongirman deb tanishtirgan yigit bilan men gaplashdim. Va undan Zardex dorisini so'radim. O'shanda u menga 14 pachka dori borligini va 15 minutlarda ko'rishimizni aytdi. U bilan gaplashib bo'lgandan keyin turmush o'rtog'imga aytdim. Chilonzorda avtomoyka bor edi, 50 yillik avtomoykani yonida shu tarafdan yurishlarini iltimos qildim. 15 minutlar ichida u avtomoykani oldiga keldi Jahongir. Turmush o'rtog'im mashinada qoldilar shu paytda. Men tushib 14 pachka dorini hammasini olganman. 2 millionlik. Nima maqsadda olgansiz? O'sha ozgina daromad qilib, ustiga ozgina pul qo'yib sotish uchun. Xo'p, keyin nima bo'ldi? Olganingizdan keyin u dorini oldim. Bayram bilan 24 fevralga o'tar kechasi edi. Soat 3 la 2 yarim la bor edi. O'shanda ovqatlanish uchun Irisga ovqatlanishga ketdik. Chilonzordagi ovqatlanib chiqqanimizdan keyin uyga ketib turganimizda Kattaxona mahallasida yo'l patrul xizmatini ko'rdik. Erimda mashinaning dokumentlari yo'qligi uchun, hamma dokumentlar to'lmasligi uchun erimga tezroq haydashini, uyga ketishimizni, xos to'xtatishlarini gaplashgandik. Shunda tez haydab uyga ketdik. Uyga yetganimizda uyimizdagi emas, boshqa ko'chaga kirib ketayotdik. O'shanda mashinadan tushdik. Erim boshqa joyga, men esa domlarning orasiga qochib kirib ketdim. Lekin erim umuman bilmasdi menda dori borligini. Erim xabari ham yo'qdi. Keyin orqamdan xodimlari kelib ushlashdi. Demak, mana ish hujjatlari bo'yicha o'sha sizdan olingan dori vositalarining miqdori 140 dona Zardex hamda Zardex Gepamentin 300 ml dori vositalari aniqlangan. Shu to'g'rimi? To'g'ri. Mana siz o'z ko'rsatuvlaringizda aytyapsiz, turmush o'rtog'ingiz bilan bevosita borgansizlar. Lekin turmush o'rtog'imni bu narsadan xabari yo'q deyapsiz. Shu holatni bir yoritib bering. Turmush o'rtog'im xabari yo'q edi. Men telefonda gaplashganimda ham mashina to'xtab turgan paytda turmush o'rtog'im
Pas dediler. Ben telefonda gaplaşı aldım Cevahir bilan. Cevahir avtomoykan olduğu ki yende ben uzun tutup oyanmam. Doğrulana. Durmuş ortağım umuma haberi bulmaya şüphet edeceğim. Haberleri bulmuyor. Umuma bulmaya. Taraflarda sorular var mı? Devlet Örgütü Sima Hanım. Statistik. Siz kaç ondan beri şu doğru hostalar satış bilen şunu kullanırız. 1. Mart'taydı. Cevahir degen yigitini siz kayırdan topluyuz onu doğru satışını? Kayırdan bildiniz? Cihangir'i Şuhrat köçesinde, Çinozor'da Şuhrat köçesinde 1 Mart'ta kurup, uladan 1 Mart'ta o gemem. Aham sot yapgelerini çetten, eşitip, kuzatıp, kiyin ulayla numaralarını alıp, telefon orkali yaplaşıp o gemem. Siz uzayacağım psikotrop modundan istimol tutturasın mı? Yok. Şunlar boşka sorun mu? Merhabalar. Ama geçeyim. Umida, hozirgi qilgan ishingizdan pushaymonmisiz? Pushaymonman. Shu narsa shunaqa oqibatli olib kelish to'g'risida bilarmidingiz? Yo'q. Bilmasmidingiz? Bolalaringiz nechta Umida? Bitta. Bitta. Hozirgi kunda farzandingiz kim bilan? Onam bilan. Onangizlar bilan. Bo'ldi, savolim yo'q. Marhamat, savollar bo'lmaydigan bo'lsa, kotib sud zaliga guvoh taklif qiling. Marhamat, sud zaliga guvoh Nazarov Sherzod Absamadovich taklif qilinadi. Familiyasi Sherzod. Nazarov Sherzod Absamadovich. Tug'ilgan yilingiz oy kuni? 1985-yil, 2-iyul. Qayerda tug'ilgansiz? Toshkent shahar, Chilonzor tumani. Millatingiz? O'zbek. Ma'lumotingiz? O'rta. Qayerda kim bo'lib ishlaysiz? Ko'chada oddiy kirakash, taksi qilaman. Kirakashlik bilan shug'ullanasiz. Muqaddam sudlanganmisiz? Sudlanmaganman. Oilalimisiz? Oilaman. Yashash joyingiz? Chilonzor. 16-mavzi, 28-xona. 16-mavzi, 28-xona joy. Sizni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 238-240-moddalar, ya'ni bila turib yolg'on ko'rsatib berganlik uchun jinoyat javobgarlik mavjudligi haqida ogohlantiraman. Tilxatga imzo cheking. Marhamat, sudlanuvchini taniysiz? Turmush o'rtog'im. Turmush o'rtog'ingiz bilan. Shaxsiy adovatingiz yo'qmi? Yo'q. Ish bo'yicha ko'rsatuv, dastlabki tergov davomida ko'rsatuv bergansiz, to'g'rimi? Tasdiqlaysizmi ko'rsatuvlaringizni? Tasdiqlayman. Sudda ham ko'rsatuv bering, marhamat. Nazarov turmush o'rtog'im bo'ladi. Anchadan beri bizlar birga yashamaymiz. Bir kun 24 fevral kuni menga telefon qildi, kechki payt. Keling dedi, bir joyga o'tib kelamiz dedi. Men xo'p dedim. Keyin mashinam bilan bordim, ko'chada taksi qilardim. Keyin kechqurun buni oldim. Oldim, olganimdan keyin hozir der anaqasida yurdim. 52-lik moykani oldiga borganimdan keyin bu mashinada ishda kim bilandir ancha gaplashib o'tirdi. Gaplashib o'tirgandan keyin mashinaga o'tirdik. Bizlar ketdik keyin. U shuhratdan aqiqan Evisga kelganiga ikkalamiz birga ovqatlanib o'tirdik. Keyin ovqatlanib o'tirganimizdan keyin chiqdik. Minisa xodimlar kelib turib to'xtatdi bizlarni. Meni dokumentlarim yo'q uchun qochdim. Ham turmush o'rtog'im aytdi. Tezroq haydang dedi. Tez-tez haydang, keyin men ham keyin birpasdan keyin men mashinadan tushgan ekan, o'zim mashinani chetga qo'ydimda o'zim tushdim. Keyin telefon qildi. Men Rodinaman, kelib keting dedi. Keyin men bordim. Borsam o'tiribdi ekan. Keyin o'tirgandan keyin shunaqa shunaqa dedi. Somkasidan buni anaqa chiqqan, qanaqadir dori chiqqan, men uni xabarim yo'q. Bilmayman. Turmush o'rtog'ingiz sizni chaqirganlarda aynan nima maqsadda chaqirganlardan xabaringiz bo'lmagan? Xabarim yo'q. Mashinadan tushib ketganlarda siz kuzatdingizmi? Kim bilan nima haqida gapni xabar topdingizmi? Eshitdingizmi suhbatni? Yo'q, yo'q, eshitganman. Suhbatni eshitmadingiz? Eshitmadim. Yo'lda ketayotganda ham yo'llarda o'sha noqonuniy ravishda dori vositalarini saqlab kelayotganini sizga xabar berdim. Yo'q, xabarim yo'q edi. Shundaymi? Shunday. Qachondan bir-biriga yashamaysizlar? Bir anchadan beri bir. Nima maqsadda turmush o'rtog'ingiz aynan siz bilan bordilar? Men taksiman. Qatga borsam pulini beradi. O'shaning uchun yo'lovchi sifatida olganman. Lekin mana bunaqa narsa bo'lishidan xabarim yo'q. Xabarim umuman bo'lmagan bunaqa narsaga. Taraflarda savollar bormi? Davlatdan bo'lsin xonim. Bo'lmayapti. Marhamat, himoyachi. Marhamat, sudlanuvchi Nazarov. Guvoh Nazarov ko'rsatuvlarini eshitdingizmi? Tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Haqiqatda xabarlari bo'lmaganmi? Yo'q, umuman xabarlari bo'lmagan. Savollaringiz bormi? Yo'q. Savollaringiz bo'lmasa, marhamat, o'tiring. Kotib, keyingi guvoh chaqiring. Marhamat, siz marhamat, sud majlisiga guvoh Umarjanov Navro'z taklif qilinsin. Familiya, ism sharifingiz? Umarjanov Navro'z Farhod o'g'li. Tug'ilgan yilingiz oy kuni? 20 mart 2004-yil. Millatingiz? O'zbek. O'zbekiston fuqarosimisiz? Ha.
Ma'lumotingiz qanaqa? Oliy tugallanmagan. Qayerda kim bo'lib ishlaysiz? Hozirda talabaman. Yashash joyingiz? Chilonzor tumanida, Chorbog' ko'chasi, 8-uy. Voh, sizni ko'rsatib berishingizdan avval O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 238-240-moddalari bo'yicha ogohlantiramiz. Bila turib yolg'on ko'rsatib berganlik uchun jinoiy javobgarlik mavjud. Marhamat, tilxatga tanishib chiqib imzo cheking. Bo'lmasam, emin erkin ko'rsatib bering. Sudlanuvchini taniysizmi? Ha, taniyman. Bular Nazarova Umida, sudlanuvchi. 2022-yil 24-fevral kuni kechasi soat ertalabga qadar soat 4:20 o'zim ishlarim bo'yicha Uchtepa tumani ichki ishlar boshqarmasi binosini yonidan o'tib ketayotganimda meni yonimga bir yigit keldi va guvohnomasini ko'rsatib o'zini tanishtirdi. Aytishi bo'yicha guvoh sifatida, xolis sifatida qatnashishimni so'radi va meni vaqtim bor edi, rozilik berdim va meni ichki ishlar boshqarma bo'limiga olib kirishdi. Olib kirgandan keyin guvoh sifatida taklif qilishdi va o'z huquqlarimni tushuntirishdi. Sizdan boshqa xolis ham bormi? Ha, bor edi. Xo'p. Shaxsi ma'lum bo'lishicha, ular Nazarova Umida Bahodirovna 1985-yilda tug'ilgan. Bizni olib kirishgandan keyin ularning sumkasini tekshirishdi. Tekshirishgandan keyin ichida sumkasining ichida qora selofanni, polietilen selofanga o'ralgan 14 dona dori vositasi korobkalari chiqdi va ichida jami 140 dona dori vositalari bor ekan. Dori qutilarini tepasida Zardex deb yozilgan ekan. Jinoiy qidiruv bo'lim xodimi so'radi Nazarova Umidadan. Bu siznikimi deb va bu nima va kimga tegishli deb so'radi. Undan keyin Nazarova Umida aytilaki, bu sumka meniki, ichidagi narsalar ham menga tegishli. Keyin Zardex nima o'zi dori deb so'rashdi. Keyin bular aytdilar, bu Zardex dori vositalari va shu dori vositalarini menga tegishli. Men ularni Javohir ismli shaxsdan olganman. Har birini 15 ming so'mdan jami 2 million 100 ming so'mga. Keyinchalik ustiga narx qo'yib, qayta sotish bo'yicha. Undan keyin ma'lum bo'lishicha 24 fevral 2022 yil tongi taxminan soat 3:20 Nexi 3 rusumli davlat raqami 443 mashinada turmush o'rtog'i bilan Nazarova Umida Chilonzor tumani 25-ravzi hududida harakatlanib ketayotgan vaqtida shu yerda turgan yo'l patrul xizmati xodimlaridan to'xtatilgan, lekin ular bo'ysunmasdan ketib qolgan. Bilishim bo'yicha ular Sharq tongi ko'chasi bo'ylab borishgan, undan tashqari yo'l patrul xizmati va post patrul xizmati xodimlari orqasidan quvlab tutishgan. Xo'p, mana dori vositalari chiqqandan so'ng nima bo'ldi keyin holat? Aytib bering, mana sizga ko'rsatishdi. Yana bir xolisga, shundaymi? Keyin nima bo'ldi? Mazkur dori vositalarini muhrlashdi, ustiga pechat bosib, bizga qo'l qo'yib berdi. Marhamat, Davlat Aybulov, savolingiz bor. Sizlar ishtiroklaringizda sanoqni o'tkazishdimi dori vositalarini? Ha, albatta. Qanaqa dori vositalari edi? Zardex nomli dori vositalari. Siz qayerdan bildingiz shu dorilarni, Zardex dori vositalari ekan? Dorini ustiga yozilgan ekan, Zardex deb. Tushunarli, boshqa savolim yo'q qarasiz. Hayot, sizga savol bor. Yo'q, savolim. Marhamat, sudlanuvchi Nazarova. Guvohni ko'rsatuvlarini eshitdingizmi? Tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Savollaringiz bormi? Yo'q. Rahmat, o'tiring. Marhamat, guvoh o'tirishingiz mumkin. Xo'p, demak, sud majlisiga guvohlar chaqirtirilgan. Jabborov Umarjon va Do'stqobilov ular noma'lum sababga ko'ra sud majlisiga kelmadi. Shuning uchun taraflardan mazkur guvohlarni ko'rsatuvlarini eshitish haqida fikr eshitiladi. Davlat ayblovchisi guvohlarni ko'rsatuvlarni o'qib eshitishga e'tirozim yo'q. Mana qo'shilaman. Sudlanuvchi, marhamat, sizning fikringizni eshitamiz. Sud majlisiga chaqirilgan guvohlar yana bir xolis Jabborov, Umarjonov hamda o'sha xodimlar Do'stqobilovlar
sud majlisiga chaqirtirdi, lekin noma'lum sabablarga ko'ra ko'rishmadi. Ularni ko'rsatuvini eshitish bo'yicha e'tiroz yo'qmi? Yo'q, e'tiroz. E'tiroz bo'lmasa, marhamat, o'tiring. Sud o'z joyida ajrim qiladi. Sud majlisiga noma'lum sababga ko'ra kelmagan guvohlar Jabborov, Umarjon, Do'st Qobilovlarning dastlab tergovga bergan ko'rsatuvlari o'qib eshitilsin. İş varağı 80-82, Guvah Jabborov kursatuları okubi iştiriladı. Şu vakiye bugün günü, bugün halatı tasılab ötkerle. İş varağı 11-12, tasılıyız mı? Tasılıyız mı? Oturmamayın, türüp durayım. Tasılıyız mı? Guvah Do'st Qobilovning kursatuları okubi iştiriladı. İş varağı 48-49. Kursatuları tasılıyız mı? Etirazlarız yok mu? Yok. Sud tergovini to'ldirish bo'yicha taraflarda qo'shimcha iltimosnomalar var mı? Ayblovda yok qo'shimcha iltimosnoma. Himoyada ham yo'q. Sizda ham yo'qmi? Yo'q. Sud tergovini tamom bo'ldi deb e'lon qilamiz hamda taraflar muzokarasiga o'tamiz. Muzokara uchun so'z davlat ayblovchisi Jalilovga. Rahmat, rais qiluvchi. Bugun Nazarovaning ishini tugatish arafasida turibmiz. Xo'p, ish holatlariga alohida to'xtalib o'tilmayman. Dastlab sud tergov jarayonida ish holatlariga alohida to'xtalib o'tdik. Nazarovga nisbatan dastlab tergov organlari tomonidan jinoyat kodeksining 251 prim moddasi 3-chi qism bilan ayb e'lon qilingan. Ushbu ayblov ichida keltirilgan hujjatlar, ayblanuvchining aybiga to'liq iqrorligi, xulosalarining ko'rsatuvlari, ekspertiza xulosalari bilan o'z tasdig'ini topgan deb topishingizni so'rayman. Hamda tergov organlari tomonidan ushbu ayblov jinoyat kodeksining 251 prim moddasi 3-chi qism bilan to'g'ri ma'nakalangan deb e'tirof etishingizni so'rayman. Jazo tayinlashda jinoyat kodeksining 55-56 moddalarini inobatga olgan holda og'irlashtiruvchi holatlar sifatida jinoyat arazi va past niyatlarda qasddan sodir qilinganligini og'irlashtiruvchi holat sifatida e'tirof etishingizni so'rayman. Yengillashtiruvchi holatlar sifatida ayblanuvchining ayol kishi ekanligini, voyaga yetmagan farzandi borligini, aybiga to'liq iqror bo'lganligi, qilmishidan pushaymonligini yengillashtiruvchi holatlar sifatida e'tirof etishingizni so'rayman. Nazarovaning jinoyat kodeksining 251 prim moddasi 3-chi qismida nazarda tutilgan jinoyat sodir qilganlikda aybdor deb topishingizni so'rayman. Hamda jinoyat kodeksining 57-chi moddasini qo'llagan holda ushbu modda sanksiyasi doirasida 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishini so'rayman. Hamda tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tanishini belgilashingizni so'rayman. Ish hujjatlariga ashyoviy dalil sifatida olingan psixotrop dori vositalari belgilangan tartibda yo'q qilinishini belgilashingizni so'rayman. Rahmat. Rahmat. Muzokara uchun so'z himoyachi Yulchiyev. Hurmatli sud, hurmatli protsess ishtirokchilar, mana bugun biz Nazarov Umida Bahodirovna nisbatan jinoyat ishini ko'rib yakunlash arafasida turibmiz. Meni himoyam ostida bo'lgan Nazarovan dastlab tergov organlari tomonidan O'zbekiston Respublika Jinoyat kodeksining 251 prim 1-3 qismi bilan ayb e'lon qilingan. Qo'yilgan aybga dastlab tergov jarayonida hamda sud jarayonida Nazarov Umida iqror bo'ldilar, qilgan ishlaridan pushaymon bo'ldilar. Dastlab tergov jarayonida hamda sud jarayonida tergovni chalg'itishga urinmadilar. Hamma ko'rgazmalarni oshkora hammasini aytib o'tdilar. Ushlanish jarayonida ham huquqni muhofaza qiluvchi organlarga qarshilik ko'rsatganlari yo'q. O'z qo'llarida bo'lgan o'sha dorilarni o'z ixtiyorlari bilan huquqni muhofaza qiluvchi organlarni qo'liga o'zlari topshirganlar. Hurmatli sud, maslahatxonaga kirganingizda Nazarova Umidani muqaddam sudlanmaganligini, yolg'iz onaligini, qaramog'ida bir nafar voyaga yetmagan farzandi borligini, hozirgi kunda shu farzandini ham taqdiri sizni qo'lingizda turibdi. Hozirda shu farzandi ham buvisini tarbiyasida, shularni inobatga olgan holda tergovni chalg'itishga urinmaganligini, o'z ixtiyori bilan ko'rgazmalarni berganligini, ayolligini, hali yoshligini, hamma tomonlarni inobatga olgan holda O'zbekiston Respublika Jinoyat kodining 57-chi moddasini qo'llab, bunga yana bitta imkoniyat berib, ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlab berishingizni so'rayman. Rahmat. Marhamat, sudlanuvchi Nazarov sud sizga himoya uchun so'z beradi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Bolam borligini inobatga olgan holda yengilroq jazo berishlaringizni iltimos qilaman. Sudlanuvchi Nazarov sud sizga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 451 moddasiga asosan oxirgi so'z beradi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Xalqimdan, hammadan kechirim so'rayman va meni kechirishlarini iltimos qilaman. Sud qaror qabul qilish uchun alohida xonaga kiradi. Marhamat turing, sud kelyapti. Sud hukmi o'qib eshitiladi.
O'zbekiston Respublikasi nomidan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 454, 457, 462, 463, 465, 468, 471, 472, 473 moddalarga amal qilib sud hukm qiladi. Nazarova Umida Bahodirovna. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251 prim 1 3-chi moddasida nazar tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Va unga shu moddaga Jinoyat kodeksining 57-chi moddasini qo'llab 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tatish belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2022 yil 6 iyuldan boshlab hisoblansin. Qayumovga nisbatan tayinlangan qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi aslicha qoldirilsin. Daliliy ashyo deb e'tirof etilgan kimyoviy tadqiqotdan so'ng qolgan va saqlash uchun MCJ'ga topshirilgan 133 dona Zardex kuchli psixotrop dori vositalari tegishli tartibda yo'q qilinsin. Hukmdan norozi taraflar e'lon qilingan kundan boshlab, sudlanuvchi hukm nusxasini qo'lga olgan kundan boshlab 20 sutka ichida Toshkent shahar sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atiga apellyatsiya tartibida shikoyat, prokuror protest keltirishi huquqi borligi tushuntirilsin. Belgilangan muddat o'tgandan so'ng shikoyat va protest oqibat qoldirilishi tushuntirilsin. Rasmiy ketuvchi imzo. Marhamat o'tiringlar. Sudlanuvchi Nazarova, marhamat. Sudning hukmining mazmun mohiyati sizga tushunarlimi? Tushunarli. Sud tomonidan mazkur jinoyatchini ko'rib chiqish jarayonida sizga ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinlashi lozim deb topdi. Chunki bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi hududida mana shunday kuchli dori vositalarini noqonuniy aylanmasi bilan bog'liq jinoyatlar ko'payib ketgan. Bunday holatlar mana hozir amaliyotda kuzatilyaptiki, maktab bolalari ham mana shunday dori vositalarini iste'mol qilishga o'tyapti. Shuning uchun sud sizga mazkur jazoni tayinlashi lozim deb topdi. Hukmni ustidan shikoyat qilish tushuntirildiga mazmun mohiyatini. Sud majlisi yopilib e'lon qilinadi.